Donus motor Nexia 2. Hurmatli obunachilar, sizlarga 2015-yil 184 ming пробег yurgan Nexia 2 avtosavdoda sotuvda. Bahosi 60 million so'm. Краска yo'q emas, bor. 5-10% joyida краска si bor. Metan gazlari bor. Nexia 2 avtomobilimiz Bag'ot avtosavdoning ikkinchi filialida. Kuzatamiz, 2015-yil. Yana bo'lsa T dushalgan полик чехол lari bor. Нормальный состояние da avtomobilimiz. Kuzatishlaringiz mumkin. Sotuvda Nexia 2 184 ming yurib turibdi. Lyuks konditsioner Donus bo'ladi. Avtomobilimiz xarid qilaman desangiz 60 million so'm. Kimga narx ma'qul bo'lsa, naqd pul, kredit, barter asosida shu mashinamizni xarid qilishlaringiz mumkin. Hurmatli obunachilar, tavsiya etaman. Sizlardan ham shunday sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol kelib olasizlar. Kelishsak, naqd olamiz. Siz bilan bizga kelishib, sotib berish varianti orqali savdo qilamiz.